Assalomu alaykum hurmatli huzur ko'ruvchilar. Bugungi suhbat programmamizni ko'rishinglarni qarshi olamiz. Biz bugun Xinjiang Universiteti Qonun institutining lektor, jinoiy ishlar qonunshunoslik doktori Erkin Samsaq, Xinjiang ijtimoiy fanlar akademiyasi qonun tadqiqot o'rnining muavin boshlig'i Ferdun Fattar bilan Urumchi shaharlik o'tir xalq sud mahkamasining javobgar Ilam To'xtining davlatni parchlash jinoyatiga qarta ochgan sud ahvol to'g'risida suhbat bo'lmoqchimiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Biz suhbatimizni boshlashdan burun bir qisqa film orqali sud ahvolini ko'rib boqaylik. Urumchi shaharlik o'tir xalq sud mahkamasi 9-oyning 23 kuni Ilam To'xti delosi ustidan birinchi sudda davlatni parchlash jinoyati bilan uningga muddatsiz qamoq jazosi berib, siyosiy huquqidan umrvoyat mahrum qilish hamda barliq shaxsiy mol-mulkini musodir qilish to'g'risida hukm chiqardi. Ilhom To'xti, Uyg'ur, 1968 yili 10-oyning 25 kuni Xinjiang Qizilsuv Qirg'iz avtonom oblastining Atush shahrida tug'ilgan. Markaziy Millatlar Universiteti iqtisod boshqarish institutining lektori. 2014 yili 2-oyning 20 kuni Urumchi shaharlik xalq taftish mahkamasi Ilhom To'xtini qo'lga olishni tasdiqlagan. 2014 yili 7-oyning 30 kuni Urumchi shaharlik xalq taftish mahkamasi Urumchi shaharlik xalq sud mahkamasiga Ilhom To'xtini davlatni parchlash jinoyati bilan arz sungan. Sotning qarab chiqib aniqlashicha, javobgar Ilam To'xti o'zining davlatni parchalash, Xinjiangni mustaqil qilish maqsadiga yetish uchun davlatni parchalashni asos mazmun qilgan 100 parchadan ortiq maqolani planliq yozgan, tahrirlagan, tarjim qilgan va tarqatgan. Bölgünçilik ideyasini zo'r kuch bilan targ'ib qilib, davlatning millat, din, iqtisod, planliq tug'ut qatorliq siyosat va tadbirlarga yomon niyat hujum qilgan. 2013 yili Maralbeshida yuz bergan 23 aprel voqeasi, Beyjingda yuz bergan 28 oktyabr zo'ravonlik terrorlik delosining sababini burmalab, Markaziy Millatlar Universitetida Xanzu o'quvchilar Uyg'ur o'quvchilarni urdi degan voqeani o'ydirib chiqarib, milliy o'chmanlik paydo qilish quturtib, milliy qarshilashni paydo qilib, Xinjiang chetishlik zo'ravonlik terrorlik delosini bani qilib, zo'ravonlik qilmishini sodir qilish quturat qo'l qilgan. Chegara sirtidagi o'rinlar shaxslar bilan til biriktirib, Xinjiang chetishlik masala va dedo voqeani yomon niyat bilan ko'ptirib, Xinjiang masalasini xalqaralashtirishga uringan. Hamda jamiyat tekshirish dokumentini yozib, saxta sonliq ma'lumot orqali mustaqillik va yuksak avtonomiyani qo'llaydigan saxta al-rayni o'ydirib chiqargan. Sud tekshirib dalillangan amaliy moddiy isbot, yozma isbot, guvohchilarning guvohlik so'zi, elektronlik isbot ham unsun material qatorliqlar orqali yuqorqi paketni bekitib, qonun bo'yicha hukm chiqardi. Sot ahvoldan Ilam To'xtining davlatni parchalash harakatlarini uyushtirish, planlash va elib berish orqali davlatning birligi buzg'unchilik qilib, davlatni parchalash jinoyatini shakllantirganligini bildik. Undaqda Erkin muallim, davlatni parchalash jinoyati degan qanday jinoyat? Davlatimizning jinoiy ishlar qonunidagi belgilanmalarga asoslanganda, davlatni parchalash jinoyati bu davlat xavfsizlik jinoyatining bir turi bo'lib, u davlatni parchalash harakatini uyushtirish, planlash, elib berish orqali davlatning birligi buzg'unchilik qilish yoki chegara sirtidagi aparat, tashkilot shaxslar bilan til biriktirish orqali davlatni parchalash harakatini uyushtirish, planlash va elib berish orqali davlatning birligiga buzg'unchilik qilishni iborat bir xil jinoiy qilmishni ko'rsatdi. Ilam To'xtining qilmishlari qanday qilib davlatni parchalash jinoyatini shakllantirdi? Ilam To'xti internet to'rini sahna qilib turib va shuningdek o'zining o'qituvchilik salohiyatidan foydalanib bir qism oliy maktab o'quvchilarini eziqtirib, qiziqtirib yoki ularga ta'sirlash orqali ularni yeniga to'plab o'zi boshchilik qilgan bir jinoyat guruhini tashkil qilgan hamda planliq tashkillik holda milliy o'chmanlikni targ'ib qilib, partiya va hukumatningki milliy siyosatga qarshi turib, avtonom rayonimizning ichi va sirtida, shunaqla ichkaridagi bir qism o'lka shaharlarda yuz bergan zo'ravonlik, terrorlik jinoiy qilmishlarini oqlab, uni uchuq holda atalmish milliy mustaqillik va yuksak avtonomiya deganlarni kuchab targ'ib qilgan. Chet el dushman kuchlariningki ta'siridan foydalanib, Xinjiang masalasini xalqaralashtirishga uringan. Buning bilan demak Ilam To'xtiningki yuqorqi bir qator shu qilmishlardan ko'rilish bo'ldiki, buning subyektiv maqsadi davlatimizning birlikka kelgan ko'p millatlik davlat tuzilmasiga hujum qilib, millatdagi buzg'unchilik qilish orqali oxiri bizning davlatimizni parchalash, jumladan avtonom rayonimizningki jamiyatning muqimligi va abadiy amalligiga nisbatan ig'ir ziyon solishni iborat harakatlardan shug'ullangan. Sotda qonun bo'yicha aniqlangan faktlardan qaraganda, Ilhom To'xti darsxona, Uyg'ur biz to'rbekit qatorliqlardan foydalanib, milliy o'chmanlik, zo'ravonlik, terrorlik va Xinjiang mustaqilligi to'g'risida quturaqlik qilgan yoki uni qo'llagan. Davlatni parchalash qilmishni olib berishda Ilhom To'xti odam to'plab bir guruh shakllantirgan. Sot ahvolidan qaraganda Ilam To'xti va uning guruhidagilarning davlatni parchalash jinoyati to'g'risidagi delo paketlari aniq, dalil isbotlar to'liq
İlham To'xtining qilmishidan davlatimiz jinoiy ishlar qonunining 103-moddasida belgilangan davlatni parchalash jinoyati shakllanadi deb qaraymiz. İlham To'xti yuqorqi jinoiy qilmishni sodir qilishda darsxonadan iborat bir sahndan alayda foydalangan. Biz birlikda uning darsxonada o'quvchilarga nimalarni so'zlaganligini bir ko'rib boqaylik. Men o'zimni Jongo'liq deb hisoblamayman. Chunki men Uyg'ur. Men Jonghua millatlarining avlodi emas. Lökchak, jahondagi eng cho'ng lökchak. Buni hukumat demaymiz. Bizga bundaq hukumatning keragi yo'q. Bundaq hukumatni ag'dirib yetish kerak. Qarshilik ko'rsatishni zo'ravonlik usuli bilan qarshi turishni hargiz terrorlik harakati deb o'ylab qolmang. Sizning diniy e'tiqod huquqingiz daxlga uchirsa, har xil usullar orqali qarshi turish huquqingiz bor. Siz qarshi tursangiz bo'ladi. Dong Sunroy, Huang Jiguan qatorliqlarning usullarini qo'llansangiz bo'ladi. Har qanday usulda qarshi tursangiz bo'ladi. Mana bu mening qarshim. İlham To'xti iqtisod fanlari lektor turib u darsxonada ochiqdan-ochiq hukumatga hujum qilib, zo'ravonlik, terrorlik so'z harakatlarini qo'llagan va ilhom bergan. Ishqinglardan so'rab baqsam, u bunday qilish orqali qanday bir maqsadga yetmoqchi? İlham To'xtining asli maktabda so'zlaydigan darsi iqtisod fani. Lekin hamda uningki o'sha darsxonda so'zlagan so'zi bayonlari qaraydigan bo'lsak, bu so'z bayonlari o'zining o'tadigan darsi kasbi bilan qilcha munosabat yo'q. Ya'ni İlham To'xti aytgan chaqda darsxona odam tarbiyalaydigan, boshqalarga bilim beradigan bir so'rin bo'lmasdan, balki milliy o'tmanligini targ'ib qiladigan, milliy bilginchilik va din asabiylik ideyasini tashviq qiladigan so'rin bo'lib qolgan. İlham To'xtiningki o'sha darsxonada so'zlagan so'z harakatlardan ko'rilish bo'ldiki, uning maqsadi nihoyat aniq. Ya'ni u darsxonadan iborat sahnadan foydalanib, studentlarga milliy o'tmanlik ideyasini targ'ib qilish, milliy bilginchilik ideyasini singdirish va shunday din asabiylik ideyasini tashviq qilish orqali oxiri davlatning birligiga buzg'unchilik qilish, millatga ittifoqni buzg'unchilik qilish va shunday o'zining shu razil maqsadini amalga oshirish uchun asos yaratishni iborat. Uning bunday qilishdagi maqsadi nihoyat aniq. U bo'lsa-mu millatlar o'rtasiga ziddiyat selib, bo'lguvchilik ideyalarni targ'ib qilish, eng oxiri zo'ravonlik, terrorlik faoliyatlarini qo'llashdan iborat. Bu bizdan bunday ikki tarafdagi ahvolga nihoyat diqqat qilishimizni talab qiladi. Buning birisi oliy maktab o'qitish munbirda iborat mushu munbarning sog'lomligini har vaqt qattiq qo'llashimizni talab qiladi. Yana bir tarafdan bo'lsa, bo'lgunchi zo'ravon kuchlarning ideologiya sohasiga singib kirish orqali zo'ravonlik, terrorlik faoliyatlarini olib berishni har vaqt faqat bo'lishimizni talab qiladi. İlham To'xtiningki ig'vo tarqitib davlatni parchalashga doir so'z harakatlarini qilganligini jamoat xavfsizlik tarmoqlarininki tekshirib isbot etish jarayoni va sud qilish davomida ko'rsatilgan isbotlarni aniq ko'rib olgan bo'ldim. Biz tövəndə birlikdə bir qısqa film ko'rib boqaylik. 2013 yılı 4. ayının 23. günü Maralbeshida zo'ravonlik terrorlik voqeasi yuz bergandan keyin İlham To'xti markazga taratqularning bu ishning yuz berish sababini oshkorlab bo'lganligini bilib turiblik shoyki a'zolariga Uyg'ur biz to'rbek orqali yolg'on yovdiq maqolalarni e'lon qilishga ko'rsatma berib, mahalla kadr bilan saqchilar bir Uyg'ur ayolning lechkini ilib o'tkazga, saqchilar bilan omma o'tirsida to'qinish yuz berib, qonliq voqea yuz berishini keltirib chiqargan deb tashviq qilgan. Şinjan içinde yüz bergan terrorlik hareketlerini destek qilib, zo'ravonlik terrorlik hareketlerini qo'zg'ashga qudrat qo'l qilgan. Ham 4. ayının 23. günkü voqeadan foydalanib, darsxonada ochiqdan-ochiq terrorlik tashviqot elib borgan. Men shundaq deyalaymanki, bu bir qism Uyg'urlarni rostla terrorchi, begunoh omini o'ldirdi degan taqdirdami, ularni zo'ravonlik orqali zo'ravonlik qarshi turdi deyishga bo'ladi. Men ularning jasoratiga qoyil, ularni qahramon deyishga bo'ladi. 4. ayının 23. günü Maralbeshida zo'ravonlik terrorlik voqeasi yuz berib, Atsi Markaziy Millatlar Universitetida Uyg'ur o'quvchi bilan Xanzo o'quvchi o'tirsida turmushdagi kichik ishlar to'g'riliq odatdagi mojaro yuz berib, har ikki taraf yengil yaralangan. Bu ishdan keyin soqchi taraf va maktab darhol bu ishni bartaraf qildi. İlham To'xti bu ishni dastak qilib, haqiqiy ahvolni burmilab, 4 Xanzo o'quvchi yotig'ida bir Uyg'ur o'quvchini urib eg'ir yaralandirdi deb ig'vo tarqatdi. Ham qo'l ostidagilarga haqiqiy ahvolni burmilab, Markaziy Millatlar Universitetida Xanzo o'quvchilar to'plashib, Uyg'ur o'quvchilarni urish voqeasi yuz berdi degan temada maqolalarni yozishga o'rlashtirdi. Uyg'ur biz to'rbekda orqa-orqadan maqola e'lon qilib, 4. ayının 24. kunidagi o'quvchilar o'tirsidagi voqeani Maralbeshida yuz bergan voqeaga bog'lab, millatlar o'tirsidagi hissiyotga ta'sir ko'rsatib, to'qinishni texim ulg'aytishga urindi. Men universitetning o'qituvchisi. Men o'zimni besib olayman. Ba'zi kishilar o'zini besib olmaydi. To'g'rimi xato? O'zini besib olmaslik intayin normal ish. Qarshi turg'uvchi ziyonkashlik uchirg'uvchidir. U bir azmat, hargizmi jinoyatchi emas.
İlham To'xtining paketni burumlash, zo'ravonlik, terrorlik harakatlarini qo'llash va ilhom berish ishlariga ishqinglar qanday qaraysizlar? Uning bunday qilishdagi maqsadi nima? Avtonom rayonimizning ichi va sirtida har qatim turli zo'ravonlik, terrorlik jinoiy qilmish yuz berganda va yoki bir qism odatdagi mojarolar yuz bergan chog'da Ilham To'xti ahvolning haqiqiy mohiyatini bilmay turib, egalmay turib, paketni burmulab, qasddan holda paketga zid holda tushuncha bergan o'zining ko'z qarashlarini o'tirib qo'ygan. Guangdong o'lkasining Shaogan shahrida Xinjianglik saloq millat ishchilar bilan shu zavoddagi Xanzu ishchilar o'tirisida yuz bergan odatdagi mojaro qarta Ilham To'xtining turbeti paketni butunlay burmulab, qasddan holda xato tushuncha bergan yolg'on tashviq qilgan. Bu orqali millatlar munosabatiga ziyon solishga voqeani kengaytirib o'tishga uringan. Xato tashviq qilishi, shundoqla kuchab xato targ'ib qilishi 5-yil ig'ir darajadagi urush chiqish, bulashdan iborat zo'ravonlik qilmishningki yuz berishining muhim bir sababi bo'lib qolgan. 28-oktyabr ig'ir darajadagi zo'ravonlik, terrorlik jinoiy qilmishlar yuz berganda bo'lsin, yoki bo'lmasa Pichan noyisining Lukchin bozorida yuz bergan 26-iyun zo'ravonlik, terrorlik jinoiy qilmish yuz berganda bo'lsin, Ilham To'xti qasddan holda paketni burmulab, bu zo'ravonlik, terrorlik voqealarini chet el taratqularga bu zo'ravonlik, terrorlik emas deb tushuntirgan. Demak, zo'ravonlik, terrorlik voqealariga qarata Ilham To'xtining ko'ngil bildig'ini va maqsadi bo'lsa, voqeaning haqiqiy mohiyati va paketi bo'lmasdan balki amonlik berichi har xil usullar bilan ko'ptirmichilik qilib, yolg'on paket o'ylab chiqib, qutratlik qilib, millatlar o'tirisiga adovat va ziddiyatni urg'un chechish, milliy bilginchilik ideyasini targ'ib qilib, shu orqali davlatni parchalashdan iborat o'zining jinoiy qilish uchun muhit va sharoit hozirlashdan iborat. Bu bir qancha delolarda Ilhamning oq qorni ostin ustin qilib, paketlarni burumlashdagi maqsadini aytaylik. U bo'lsa darslarda sirtidagi internet o'rida iborat shu qoplash doirasi kam bo'lgan munbardan foydalanib, odatdagi delolarni ko'ptirish yoki ish orqali zo'ravon kuchlarga madad berish yoki ularni qo'llash. Lekin paket hamon paket. Ilham To'xti mayli qanday sabablarni ko'rsatmasin, Ilham To'xti va uning guruhidagilar o'zining haqiqiy bo'lgunchilik qiyofatini yoki bo'lmasa bo'lgunchilik mohiyatini yapolmaydi. Ilham To'xtining asli salohiyat o'qituvchi bo'lsa-mu, u o'zini ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanib kelyapman deb kelmoqda. Haqiqatan shundaqmi? Biz birlikda bir qisqa film ko'rib boqaylik. 13% kishi mustaqil bo'lishni, 87% kishi yuksak avtonomiya bo'lishni orzu qiladi. Bu hargizmi to'van nisbat emas. Bu nihoyat aniq esimda. Agar yuksak avtonomiya huquqi bo'lmasa, nurg'un kishi mustaqil bo'lishni qo'llaydi. Men bir yildan ko'palik vaqt ajratib, loyihalash, tadqiq qilish, jadval tartibida tekshirish, tuzitish, statistika qilish orqali bu son sifrlarga erishdim. Atalmish tekshirish ilib berish qarta jamoat xavfsizlik organlari razvedka qilish, tekshirish orqali Ilham To'xtining azaldan amaliy tekshirish ilib bormaganligi, to'r orqali tekshirish ilib bormaganligini, hamda u davlatgan jamiyat tekshirish son sifrlarining birdek emasligini bayqagan. Ilham To'xti bilan jamiyat tekshirish ilib borganmi? Yo'q. Men Ilham To'xtining og'zidan jamiyat tekshirish ilib borgan deganligini anglagan. Kim bilan ilib bordi deganlarni bilmaydi ekanman. Biroq men tekshirish doklati degandek narsalarni azaldan ko'rib baxmadim. 13% kishi mustaqil bo'lishni, 87% kishi yuksak avtonomiya bo'lishni qo'llaydi degan jamiyat tekshirishni qanday qilganlik to'g'risida sen bilan so'zlashib boqqanmi? Yo'q, bir yig'izmi tilg'ib baxmagan. Men buning o'xshash xalq rayini tekshirish qiladigan ishlarni bek tushunib ketmayman. Biz uning to'r orqali tekshirish ilib bordimi va yoki jadval tartish orqali tekshirish ilib bordimi degandek ishlarni bilmaymiz. U boshqalarning dissertatsiyasini elib kelib kishilarga bu bizning jamiyat tekshirish dokladimiz dedi. Biroq bu boshqa muallim o'quvchisining dissertatsiyasi edi. U boshqalarning dissertatsiyasini elib kelib o'zining maqolasida bu bizning jamiyat tekshirish dokladimiz degan tarsansalarni aniq o'zgartgan. Yuqori qism materialdan biz uning atalmish tekshirishlarda bir parcha tekshirish jadvalini ko'rmadik. Bu bizda uning atalmish tekshirishniki rost yolg'onliklarda nihoyat cho'ng gumonni paydo qildi. Ilham To'xtiniki atalmish ilmiy tekshirishni butunlay soxta va ilmiy bo'lmagan harakat deyish bo'ldi. Bunday deyishimizga sabab shuki, Ilham To'xtining tayyorlagan savollari faqat atalmish mustaqil bo'lish va yuksak avtonomiya degandek o'sha nihoyat kuchli bo'lgan yetaklash xarakterlik savol bo'lib, bundan boshqa tanlash turi tayyorlanmagan. Demak, u javob berishlarga qasddan holda faqat mustaqil bo'lish va yuksak avtonomiyadan iborat ikki xil tanlash turini
ko'z tutmagan. Tanlash türüdeki mayli atalmış mustaqil bo'lish bo'lsin yoki yuksak avtonomiya bo'lsin, har xil tanlash turi davlatimizning birlikka kelgan ko'p millatlik davlat shakliga, davlat tuzilmasiga nisbatan bir xil buzg'unchilik qilishni maqsad qilgan, shakli o'zgargan holdagi mustaqillikni targ'ib qilgan bir xil harakat. Demak, buningki bu harakatları ko'rinishda garchi o'zining davomidagi ilmiy tekshirish yoki ilmiy harakat degandek qilgan bilan amaliyotda bu ilmiy harakat bo'lmasdan balki mohiyat chetda qilganchaqda davlatning bir butunligiga buzg'unchilik qilgan qonun xilop jinoyat qilmish doirasiga kirdi. Bir universitetning lektori tekshirishdek bundaq muhim xizmatga nisbatan xohlagancha ish ko'rib, xohlagancha o'ydirgan. Uning ustiga darsxonada saxta vaziyat paydo qilgan. Sizlarcha bu bir o'qituvchi qilishga tegishli ishmi? Sizlarcha uning bunda qilishning maqsadi nima? İlham To'xti o'zining mush atalmış ilmiy tekshirishni o'zininki bilginchilik ideyasi shundaqla atalmış millatlarning yuksak avtonomiyasi degandek shakl o'zgargan bilginchilik ideyasini taqtishniki muhim vositasi qilib olgan. Uning bundaq atalmış ilmiy tekshirish elib berishdagi tub maqsadi bo'lsa, qandaqdir ilmiy faoliyat, ilmiy tadqiqot bo'lmasdan balki tipik bo'lgan bilginchilik harakat, ya'ni davlatni boshqarish harakati deyish mumkin. İlham To'xti ilm ahli qatorliqlar orqali o'zining haqiqiy maqsadini yoshirgan. Bu bir echinarlik ahvol. Uning haqiqiy maqsadi davlatimizning birlikka kelgan ko'p millatlik davlat tuzilmasiga qarshi chiqish. Shu orqali o'zi targ'ib qilgan atalmış Şinjan yuksak avtonomiyasi, Şinjan mustaqilligi o'sha ideyasi uchun bir xalqaro va nazariya asos tepish. İlham To'xti o'zini bir ilm ahli deb ataydi ekan. Bir qism chet el taratqularimi uni mududul zot deb qaraydi ekan. Erkin muallim, siz İlham To'xtiningki ilm ahlilik salohiyati qanday qaraysiz? Davlatninki shu rasmiy ilmiy jurnallar torbetiga qaraydigan bo'lsak, biror parcha maqolasini uchirtolmaymiz. Uyg'ur biz degan torbetda ko'pligan xudratli xarakterga bo'lgan, milliy o'tmanlik paydo qilishni targ'ib qilgan, milliy bilginchilik ideyasini tajriba qilgan, qilchimi ilmiy asos bo'lmagan ko'z qarash bayonlarni o'ttirib qo'ygan bunda bir kishini hargizmi bu ilm ahli deyish bo'lmaydi. Biz faqat uningki ayrim ko'z qarashlari, bayonlarga qaraydigan bo'lsak, yuzaki jihatdan qarasak bu bir mo'tadil shaxsdek ko'rindi. Lekin qo'shtillik ma'rif, planliq tug'ut siyosati va shunday davlat organlariningki turli dilolarni qonun bo'yicha bir taraf qilgan shu natijalarga qarata qilgan hujum qilish, haqorat qilish xarakterlik so'zlardan jumladan zo'ravonlik terrorlik qilmishlari yuz berganda turli zo'ravonlik terrorlik jinoiy qilmishlarni oqlab uni himoya qilib qo'llab qilgan so'z bayonlardan uniki hargiz bir mo'tadil shaxs jumladan bir ilm ahli emasligini ko'ra olamiz. O'qituvchilik bir sharafli xizmat bo'lib, bilim tarqitib kishilarni tarbiyalaydi. İlham To'xtining qilgan qilmishlaridan uni bir layoqatli o'qituvchi deyish bo'lamdi. İlham To'xti bir layoqatli o'qituvchi emas. O'zining o'sha o'qituvchilik munbirdan foydalanib o'quvchilarga bilim bersa bo'ladi. Lekin İlham To'xti o'qituvchilikdan iborat o'sha alayda salohiyatdan foydalanib darsxona munbiri va internet to'ri orqali odam to'plab Şinjanning ichki sirtida yuz bergan bir qism bo'lgunchilik, zo'ravonlik delolari to'g'risida ig'vo tarqatdi, uni burmildi yoki bo'lmasa ko'ptirib tashviq qildi. Partiyamizning millatlar din siyosatiga hujum qildi. Chegara sirtidagi bir qism dushman kuchlar bilan til biriktirib, bo'lgunchilik faoliyatlari bilan shug'ullandi. Fakt shuni isbotlaydi, İlham To'xti o'qituvchilikdan iborat bu muqaddas kasbga loyiq emas. Ishqinglar Urumchi shahar xalq sud mahkamasiniki İlham To'xtiga chiqargan sud hukmi qanday qaraysizlar? Sudning butun jarayonida qaragan bo'lsak, sudning tartibi va jarayonni odil bo'ldi deb qarash qildim. Jumladan butun sud jarayonida javobgar İlham To'xtiningki turli da'vo huquqiga to'liq hurmat qilindi, kafolatga qilindi. Jumladan uningki o'zini aqlash bo'lsin va shunday ikki nafar aqlg'uchisiniki aqlash bo'lsin, aqlash huquqi to'liq kafolatga qilindi. Shunday vaqt jihatimi aqlashga oid keng doirada vaqt berildi. Jumladan İlham To'xtiningki inson huquqini to'liq hurmat qilindi.
İlham To'xti'ni sotlash jarayonidan qaraydigan bo'lsak, sot jarayoni qonun bo'yicha, qonun tartib bo'yicha elib berildi. Sot jarayonida Ilham To'xtining kishilik huquq, da'vo huquqi va boshqa huquqlarga to'liq hurmat qilindi. Masalan, Ilham To'xti sot jarayonida ussab suv berishini talab qilganda uningga suv berildi. Ko'p so'zlab geri rahatsız bo'lgan vaqtda uningga dori berildi. Yana bir tarafdan onun sot jarayonida kiygini odatdagi turmush kiyimi, hargizmi qamoqxonaning kiyimi emas. Buningdan sot jarayonida Ilham To'xtiga qonun bo'yicha barobar muomala qilinganligini, odamiylikni asos qilish asosida muomala qilinganligini ko'rmoqli bo'ldi. Bu dialoga ishkinglarmi o'zlaringlarning qarashlaringlar so'zlab o'tinglar. Biz endi boshqa mutaxassislarningki qarashlarini anglab boqaylik. İlham To'xtining bu qilmishi qonunda belgilangan so'z bayon qilish huquqidan chetnab ketgan. Har qanday bir davlatning qonuni buning o'xshash so'z bayon qilish huquqini dastak qilib, milliy o'chmanlik paydo qilish, hatto davlatni parchalash urinishdak bunday harakatga yo'l qo'ymaydi. Bu so'z bayon qilish huquqi emas, balki milliy o'chmanlik paydo qilish, millatlar o'tirsiga ziddiyat selish qilmishidir. Agar bir millat yana bir millatga o'chmanlik qilib, kamsitib yo'qotishni maqsad qilgan bo'lsa, buni xalqaro qonun bo'yicha insoniyatga qarshi jinoiy qilmish hisoblanadi. Buning ichida bir qadar vakil xarakterga ega bo'lgani natsistlarning 2-dunyo urushi mazgilida yahudiylar qaratgan qirg'inchilik hisoblanadi. Bu dal millatlar aro o'chmanlik paydo qilishdan kelib chiqqan oqibat. Sot ahvoldan qaraydigan bo'lsa, qonun Ilham To'xtiga odil hukm chiqargan. Bu uning jinoyatiga loyiq jazo. Diloni sot qilish vaqtincha oyoqlashdi. Sizlarcha bu dilo hukmning cho'nqur qatlamlik ahamiyati bormi yo'q? U bizga nimdan bishorat berdi? Ilham To'xtining shu jinoiy qilmishningki butun faktlar qaraydigan bo'lsa, Ilham To'xtiningki shu quturtish xarakteriga bo'lgan so'z bayonlari o'qitishninki normal tartibni ig'ir buzimchilik uchratgan. Shundaqla yosh studentlarningki ideyasini zaharlagan. Buning bilan shu Ilham To'xtiningki yuqoridagi quturtishi o'ziga tortishdan bir qism studentlar Ilham To'xti boshchiligidagi jinoiy guruhga qatnashib, davlatni parchalash, millatlar ittifoqiga buzg'unchilik qilishni iborat jinoiy qilmishniki aktiv qatnashuvchilari va a'zolar bo'lib qolgan. Ikkinchidan qaraydigan bo'lsak, Ilham To'xti torbeti qatorliq uchur vositalar orqali tarqatgan aksiyachil tashviqotlar va targ'ibotlar ommani qaymoqtirib, davlat bexatarligiga va jamiyat muqimligiga ig'ir ziyon solgan. Uchinchidan qaraydigan bo'lsak, Ilham To'xti chegarasidagi dushman kishilar bilan til berib turib, davlatimiz jumladan Jumhur millatlariningki manfaatiga ig'ir ziyon solgan. To'rtinchidan Ilham To'xtiningki quturtish xarakteriga bo'lgan ideyasi va so'z bayonlari 5-yil diki ig'ir darajadagi urush cheqish, bulash ko'ydirish voqeasini o'z ichiga olgan bir qator zo'ravonlik, terrorlik jinoiy qilmishlar yuz berishiningki ideya asos bo'lib qolgan. Umumlashtirib aytganda Ilham To'xtiningki yuqorqi jinoiy qilmishlariningki jamiyatga tuzgan ziyonati cho'ng, davlat va xalqqa keltirgan ziyonati ig'ir bo'lib, Ilham To'xti qonunning tegishli jazosiga uchratish, navbatda bilginchilik qarshi turish, sinib kirishga qarshi turish. Shundaqla 3 xil kuch unsurlarga ajallik zarba berish jihati bo'lsin, nihoyat muhim ahamiyatga ega deb qarayman. Davlatimizda davlat manfaati hammadan ustun turadi. Davlatning bir butunligini, bexatarligini qo'llash, har xil shakldagi bo'lgunchilik faoliyatlarga qarshi turish davlatning eng yuksak manfaati hisob. Ilham To'xti odatdagi bir Jungo fuqarosi. Onun o'tkazgan yoki sodir qilgan jinoyatiga qonun adil hukm chiqadi. Ikkinchidan, qonun oldida hamma odam barobar. Davlatimiz qonunchilik davlati. Davlatimizda qonunning izzat hurmatini dafsandlik qilishga bo'lmaydi. Mayli kim bo'lsin, qanday salohiyatli odam bo'lsin, qonunga xiloflik qiladi ekan yoki bo'lmasa qonunning eng tuvan chegarasini halqib ketadi ekan, cho'qim qonunning ig'ir jazosiga uchraydi.